Biz hozir Samarqand shahridan 150 km uzoqlikdagi Qo'shrabot tumani Yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'ini Sulukli qishlog'idagi Uldon Adilovaning hovlisidamiz. Siz ko'rib turgan ushbu uyda Uldon opa va uning 4 nafar farzandlari istiqomat qilishadi. Ular bu yerga 2015-yil ko'chib kelishgan va mana shu uyni qurishgan. Ushbu uy qurilganidan beri haligacha elektr tarmog'iga ulanmagan va xolanki uyning barcha hujjatlari mavjud. Oldin u yoqda qishloqda yashaganmiz. Ana tosh bor, o'sha Nariyog'ida yana 3 ta uy bor. Keyin maktab yaqin bo'lsin, tug o'tkazishga yaqin bo'lsin, davlat uzoq joy o'tkazib bera olmaymiz degan ekan mana shu qishloq. Yaqinga shu yerga ko'chib keldik. Televizor ko'rmaymiz. Mana bu kichkina quyosh batareyachimiz zaryadlaymiz telefonni. Quyosh yo'q paytda zaryad ham olmaydi. Oila boshi xastalik sabab 2 yil oldin vafot etgan. Judolikdan keyin vaziyat yanada og'irlashgan. Hokimga aytdim, Qo'shrabot hokimiga. Bizlar tarafga boring, men sharoitimni ko'ring, men rosa qiynaldim. Lekin yordam bermadi. Keyin bora-bora bezarim chiqqandan keyin hech qaysiga murojaat etmay qo'ydim. Uldon opa kredit olib biror ish boshlab, oilaviy sharoitini yaxshilashga ham urinib ko'rgan. Ammo farzandlari rasmiy ishsiz ekanligi sabab buning iloji bo'lmagan. Ayolning katta farzandi esa ayni kunlarda kunlik ish bilan shug'ullanadi. Nodavlat ta'lim muassasasida o'qiganman. Lekin bizni ishga qabul qilmayapti, staj borlar kerak deyapti. Endi bizlarni ham ishga qabul qilish kerak, staj kerak deydi. Staj bizlar bu joyda ishlamasa qayerdan stajimiz bo'ladi? Bu yerdagi suvning ichishga qay darajada yaroqli ekanligi ham so'roq ostida. Yangi qishloq mahallasining xotin-qizlar bo'yicha mas'uli Uldon opa ish bilan ta'minlangan, unga tikuv mashinasi berilgan deydi. Qiziq jihati esa berilgan tikuv mashinasi elektr energiyasi bilan ishlaydi. Tuman elektr ta'minoti xodimlari 3 kilometr masofadan bitta xonadon uchun elektr tortishini umuman iloji yo'q deb aytishdi. Ushbu yo'llangan murojaat bo'yicha jamoamizda haqli savol tug'ildi. Sivilizatsiyadan uzilib, uzoq masofada yashab turib, gaz, elektr toki, asfalt talab qilish bu qanchalik mantiqqa to'g'ri keladi? Asosan bunday tog'li hududlarda chorvachilik yoki cho'ponlik bilan shug'ullanib kelayotgan fuqarolarga yoki bo'lmasam ushbu hududdan dala hovli sifatida foydalanib kelingan holatlarga guvoh bo'lganmiz. To'g'ri, millar dasturiga yo'llangan murojaat bee'tibor qolmadi, lekin fuqaroning bu muammosiga qay darajada yechim topiladi, bunisi bizga qorong'u.